kompaniyasidan shampunlar, konditsionerlar va tana losyonlari bor, juda ham zo'r, kremlarigacha bor. Soch kremi, soch yuvib bo'lgandan so'ng ishlatiladigan eng zo'r krem hisoblanadi. Men hozir sochimni yuvib bo'lganimdan so'ng mana shu Atomy Essence kremini ishlataman. Juda o'tkirda, yuzingizni to'ldiradi. Sochingizni yumshoq, mayin, silliq tekis qilib qo'yadi. Keyin sochingizni rezinka qadaganingizdan so'ng 1 soatdan keyin yozsangiz, yana ham sochingiz tekis holini, o'z holini yo'qotmaydigan eng zo'r krem mana shu Atomy Curlis Essence kremi bo'ladi. Mana shuning uchun birinchi ishlatadigan shampunimiz Atomy Herbal shampun bo'lishi kerak. Ko'rdingizmi? Juda ham chiroyli. Yarim kiloni tashkil qiladi. Atomy Herbal konditsioneri bu ham yarim kilo, juda ham zo'r. Iforini hozir sizlarga ko'rsataman. Ko'rinishi mana bunaqa holat. Juda ham zo'r mana. Haqiqiy Jensen shampun. Haqiqiy Jensen sochi ustrada minoksidlar 20% minoksidlar bor. Agar xohlasangiz, bemalol zakaz qilishingiz mumkin. O'zbekistonga dastavka yetkazib beriladi. Juda ham ifor haqiqiy o'tdi. Siz dengizi oldidagi archazor tog'lida yurganday bo'lasiz. Jinshin tabiiy jinshinlardan aralashma qilingan juda ham zo'r shampun hisoblanadi. Barchangiz sochingizni o'stirishingiz uchun to'kilayotgan sochlar, to'kilayotgan soqollar bor joylarga sursangiz ham soqolingiz ham o'sadi. Sochingiz ham o'sadi va sochingizni mayingina donasini qalin qilib, sochingizni gullayotgan sochlar, sochli ayollarni, sochini kraskaga bo'yagan va xiralashgan sochlarni zo'rlab qo'yadi.